qalbni tuzatish uchun nimalar qilish kerak? Qalb kasalliklari haqida yana gapirish mumkin, ko'p. Lekin endi mana shu asosiylarini aytib, endi maqsadga o'tamiz. Qalb kasalliklari qanday tuzatiladi? Birinchi bo'lib qalb ilmini o'rganishga urinish kerak. Xo'p, hozir biz nima qilamiz buning uchun desa, eng zo'r qo'llanma ustozimiz Shayx hazratlarining ruhiy tarbiya kitoblari. Ana o'sha kitob birinchi poklanish, tozalanish, xulqlanish, tiklanish. Mana bu haqiqiy ruhiy poklik, ruhiy tarbiya, qalb pokligi mana shu kitobda. Undan keyingi yuqori darajalar bor. Haligi nimada u Hikmat Atoyiyaning sharhida, Hikmatlar xazinasi. U endi yuqoriroq. Unga masalan ko'pchiligimizning toqatimiz yetmasligi, fahmimiz yetmasligi mumkin. Lekin ruhiy tarbiya kitobi menimcha har bitta kitobxonga tushunarli. To'g'ri, hammaga ham bir xilda emas, og'irroq bo'lishi mumkin, lekin mehnat bilan erishsa bo'ladi, tushunsa bo'ladi. Odamlar 2 yil, 3 yil Koreyada ishlash uchun koreys tilini o'rganyapti. Tirikchilik uchun Xitoy tilini o'rganyapti. Har balo qilyapti, to'g'rimi? Ruh, qalb pokligi uchun ham ozgina mehnat qilish kerak. Bunga demak urinish lozim. Endi undan keyingi qalbni poklash omillari. Iymon. Iymonning ziyoda bo'lishi, iymonni kuchaytirish, ma'rifatni oshirish, ya'ni iymoniy ma'rifatni oshirish qalbni kasalliklardan davolaydi. Nega? Sizlarga yana ham ochiqlab beraman. Alloh subhanahu va taoloni inson tanigan sari qalbida kasallik yo'qolib boradi. Qalb Allohni ko'rib turuvchi, bilib turuvchi, qalblarga nazar solib turuvchi marhamatli zot va hisob kitobi bor va kazolarni o'ylab ma'rifati oshgan sari qalbingizdan kasalliklar arib ketaveradi. Allohning buyukligini anglagan saringiz qanaqa qilib kibr qila olasiz? Alloh hamma narsani sizga o'zi Alloh berganini anglagan saringiz qanaqa qilib ujub qila olasiz? Hamma narsaning hisob kitobini u qilib turganini o'ylasangiz, riyoga joy qolmaydi. Va hokazo. Hasad qila olmaysiz. Bir kishiga Alloh bir ne'matni bergan bo'lsa, hasad bilasizmi, yomon narsa. Rahmonning oshini shayton qizg'angan bo'ladi. U hasad shunaqa narsa. U ne'matni Alloh bergan. Siz undan ne'mat ketishini xohlayapsiz. Hasad bu hasadni yo'qotadigan demak ma'rifatlardan bir Allohning ma'rifati. Alloh subhanahu va taoloning ma'rifatini sizda ma'rifati oshgan sari sizdan hasad yo'qolib ketaveradi. Nega? Chunki ma'rifat mana shundoq. Xavf va rajo. Qarang, ikkalasi ham bo'lish kerak ekan. Qalbni davolashda Allohdan xavf bo'lish kerak, rajo ham bo'lish kerak. Bo'lsin, umid ham bo'lsin. Noumidlik ham qalbni davolashda xalaqit beradi. Tilovat Qur'on. Rasululloh akram alayhisolatu vassalom aytdilar: Ala inna hadhihi al-qulub tasda' kama yasda'u al-hadid. Bilib qo'yinglar. Hay odamlar, bilib qo'yinglar. Mana bu qalblar xuddi temir zanglagandek zanglaydi. Qalb onadan tug'ilganda haligi temirchining qo'lidan chiqqan pok, yangi temirdaqa pokiza bo'ladi bolaligida. Keyin nafs, shayton, yomonliklar bilan unga zang o'rnaydi, dedilar Rasululloh akram alayhisolatu vassalom. Sahobalar qalblarini poklanishi uchun eng ko'p g'am chekadigan kishilar edi. Ya Rasululloh, fama jilauha. Uning jilosi tozalash endi nimada? Rasululloh akram alayhisalom tilovatul Qur'on, Qur'on tilovat qilish. Muhtaram azizlar, Qur'on tilovati qalbni eng poklaydigan zo'r omillardan. Tushunsangiz ham, tushunmasangiz ham. Shuning uchun Qur'onni ixlos bilan o'qigan farzand kishi o'z-o'zidan odob, axloqli bo'lib tarbiyalanib qolaveradi. Mana hozir so'rashyapti, bugun kelgan haligi odam, qanaqa qilib yoshlarimizni fahsh buzuqlikdan qanday saqlasak bo'ladi? Saqlay olmaysiz. U virusni singari hamma yoqqa tarqab yotibdi. Illo bitta chora bor, o'zida immunitet bo'lsin. Qalbni tarbiyasi bo'lsin. Mana bitta tarbiya vositasi Qur'on tilovat. Tavba. Qalbni tuzatadigan eng katta omillardan biri tavba. Tavba zohiriy gunohlarga ham, botiniy gunohlarga ham bo'lishi kerak. Tavba bo'lmasa qalb tuzalmaydi. Ibodat va zikr.
ibodat va zikrning eng katta samarasi qalb tarbiyasi. Shuning uchun ba'zi bir kishilarimizga aytgimiz keladi. Tasavvufga ixlos qilib, tariqatga bel bog'laganda unutmaslik kerak. Bu zikr tarbiyalarining eng asosiy ko'zlangan maqsadi bulardan qalbni poklash. Agar o'zingizni boshqadan ibodatingiz bilan yoki qaysidir amalingiz bilan ustun qo'ysangiz, unda natija yaxshi emas. Mana tasavvufda mana shu fitnalar bor. Shuning uchun mashoyixlar aytadilar, qalbni tarbiyalab yuksaltirish eng xatarli yo'llardan biri. Toyilish juda oson. Qayerdan toyiladi asosan? Fahsh, buzuqliklardan xotirjam bo'lib qolasiz ancha. U uncha qolib ketgan. Ularga yaqinlashmasligingiz inshaalloh ancha mustahkam. Shayton ham umidni uzgan. Masalan, sizga zino qildirishdan, sizga harom yedirishdan shayton umidni uzgan. Lekin siz toyiladigan joyingiz qayerdan ketadi? Ujub riyodan ketadi. Ujub riyo kibrdan bo'ladi. Aytiladiki, ulamolarimiz aytadilarki, zikr, tasbihlar mana shu narsalarga davo bo'lib turishi kerak. Aks holda natija hosil bo'lmayotgan hisoblanadi. Demak, undan keyingisi solihlar suhbati. Qalbni davolaydigan eng yaxshi narsalardan biri solihlar suhbati. Xususan, endi unaqa odam hozir bormi, yo'qmi bilmadim. Ba'zi bir ulug' mashoyixlarda nazar bilan tarbiya qilish karomati bo'ladi. Alloh ularga shuni beradi. Qalb aliga ba'zi bir tasavvuf mashoyixlari pirlarga murojaat qilib, "Ey soqiy, may qo'ygin" deydi-yu. O'sha pirning nazarini nazarda tutadi. Ya'ni Allohga duo qilib, u pirda qanaqadir quvvat bo'lib, shu bilan ish bitirmaydi. Alloh unga shundoq ixlosiga yarasha shundoq unga tarbiya omilini beradi. Nega suhbat tarbiya omili? Bir oldingi suhbatlarimizdan birida aytib o'tdik. Rasul akram alayhisolatu vassalomga sahoba bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Ko'rish kerak. Ko'rishni o'zi sahoba qiladi. Nega desa, nubuvvat mishkotidan, ziyosidan bahra olasiz. To'g'rimi? O'shundan u sahoba bo'ldi. Endi mana shu silsila Rasul akram alayhisolamning merosxo'rlarida davom etadi. Solih olim kishilarning suhbatlari qalbga davo bo'ladi. Hatto shundoq zotlarni ko'rganmiz, ustozlarimiz gapirib beradi. Uni shunaqa olimlar, shunaqa zotlar bo'lganki, hozir ham bo'ladi. Indamasdan o'tiradi. Mana bizga o'xshab uzun nasihat qilib o'tirmaydi. Teg o'tiradi. Siz u odamga nazar solib turib, qalbingiz poklanib ketaveradi. Ruhingiz quvvat olaveradi. Alloh mana shunaqa Rasul akram alayhisalomdan kelayotgan arg'ini oqizib qo'ygan. Shuning uchun solihlarga ham suhbat bo'lish, ular bilan ularning majlislarida ishtirok etishga inson intilishi kerak. Suhbatda juda gap ko'p. Tasavvuf mashoyixlarida, hamma tariqatlarda suhbat alohida band sifatida keltiriladi. Nega desa, ruhni poklash, qalbni poklashda juda katta ahamiyat kasb etadi. Undan keyingisi qalbning darchalarini qo'riqlash. Qalbning darchalari nima? Ko'z, til, quloq. Mana shu qalbning darchalarini gunohdan qo'riqlamasangiz, qalbga ahlat tushaveradi. Undan keyingisi muroqaba va muhosaba, ya'ni qalbni muroqaba qilish, o'zini muroqaba qilish va o'zini muhosaba qilish. Mana shu narsalar qalbni poklashda insonga, demak, asosiy omillar bo'lib xizmat qiladi. Xulosa qilib aytganimizda, muhtaram azizlar, qalb juda katta, qalb ilmi juda katta ilm. Hozir biz ba'zi bir sarlavhalarga to'xtaldik desak xato bo'lmaydi. Aslida Fiqhul Qulub degan kitob bor. Mana bu qo'limdagi kitob Imom Navaviyning Arba'inlarining sharhi, Ibn Rajabning sharhlari. Mana shu hajmdagi kitobdan bir necha mujallad, 3 tami 4 ta. Yana bor shunga o'xshash olimlarimizning kitoblari. Nima asosiy u yerda desa, qalbning kechinmalari va uning tarbiyasi borasida ulamolar mana shuncha ilmlarni siz bilan bizga demak taqdim qilganlar. Islom insonni bu dunyoda
ana shunday insoniy buyuklikka eltadi.